Nega ba'zilar qanchalik urinmasin joyida qoladi, boshqalar esa xatolardan ham yutib chiqadi? Javob iqtidor yoki omad emas, dunyoqarash. Carol Susan Dweckning Dunyoqarash kitobi sizni tashqi motivatsiya bilan emas, fikrlash uslubingizni o'zgartirish orqali kuchli qiladi. Bu kitob shuni isbotlaydiki, muvaffaqiyat tug'ma qobiliyat emas, balki o'rganiladigan yondashuv. Bu sahifalarda siz nega ba'zi odamlar qiyinchilikdan qo'rqishini, boshqalar esa aynan o'sha qiyinchilikda o'sishini, xato mag'lubiyat emas, balki rivojlanish bosqichi ekanini anglaysiz. Kitob sizni maqtamaydi, aldab ruhlantirmaydi. Aksincha ko'zingizni ochadi. Har bir bobda keyin o'zingizga savol berasiz. Men hozirgacha qaysi dunyoqarash bilan yashab keldim? Agar siz o'zingizni rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, qo'rquv va cheklovlardan chiqmoqchi bo'lsangiz yokida haqiqiy o'sishni xohlasangiz, Dunyoqarash aynan hozir o'qilishi kerak bo'lgan kitob. Millionlab odamlar bejiz o'qimagan, balki navbat sizgadir. Ushbu kitob Samarqand tuman axborot kutubxona markazida mavjud bo'lib, kitobni olib o'qib mutolaa qilishingizni tavsiya qilamiz.